Tabriklang, pahlivonim! Eng omadli ayol sifatida Ginneslar rekordi kitobiga kiritilibman. Hamma qatori oddiy odamsan-ku, nimaga omadli ekan? A siz A sinfda o'qigansiz-ku. A sinfda bolalarga erga tekkanlar o'sha Ginneslar rekordi kitobiga kiritilyapti. Rostdan ham ani bolalarga erga tegishda o'zi bitta o'yravin bo'lib qoldi. Esingdan chiqarma, Ginneslar kitobida ism familiyasi bo'lishi mumkin, lekin A sinfda jurnalda ism familiyasi bo'lish hammaga ham emas. Non olib kelgan trikkerda chiqsammikan, L 9 da chiqsammikan, a? A minoring, A sinfda bolalarga любой narsa yarashaveradi. Aylanishimizga spirt bilan doka oldim. Chuchchimisan, spirtni nima qilasan? Hozir A sinf bolalarini ko'rgan qizlar sochini yulib, tomi ketib, hushidan ketib qolyapti-ku. Hozir sizni ko'rib birortasi o'zini tap etib tashlab yuborsa, shuni spirt hidlatib o'ziga keltirib olaman-da. E, bu ani bolalarning chiroyi bir kun boshiga balo bo'lmasa bo'ldi deydi. Hech kim yo'qmikan? E, mana bu toza xalaqit qilyapti. Qayerga qo'ysam ekan, e? A sinf bolalari ham pulni qayerga qo'yishni bilmay qoldi lekin. Assalomu alaykum. Singiljon, iloji bo'lsa shu qizim og'ziga bitta tuflab qo'ying. Qo'yilmasam nimaga? A sinfda o'qigan bolaga erga tekkan ekansiz-ku. Meni ham qizimga sizni yo'llaringizni bersin deb tuflatay deb keluvdim. Oho, ani bolalarga tekkan qizlarni tupiga ham tilladan bo'lib ketibdi-ku. E, ana! E, voy dod! To'xtang! E, mendan nima xohlaysizlar? Men uylanganman. Voy, siz ham uylanganmisiz? A sinfda o'qigan birorta uylanmagan bola bo'lsa ayting. Biz A sinfda bolalarga erga tegamiz deb niyat qilganmiz-da. Muncha bitib jo'shib qoldilaring. A sinfda bolalarning shoxi bormi? E, A sinfda bolalar boshqacha bo'ladi-da. E, ani bolalarga ham qiyin bo'lib qoldi. Hamma qizlar orqasida yugursa, qizlar A sinfda bolalar orqasida yuguradi. A, onasini emsin. I love it. I love it.